Avir avtosavdoda Jiguli ishqibozlar uchun yaxshi 011 mashinasi kelib qoldi. Akalar ko'rishingiz mumkin. Mashinamiz yili 80-yil, polning asfalt bo'lgan navrotlari bor akalar. To'rtta yaxshi Vossen diska baloqlar qo'yilgan, 0.7 o'yna, 0.7 bakolargacha bor. Polni shumka qilingan ekan akalar. Salonlarni ko'rishingiz mumkin. Salonlari ham zo'r holat turibdi. Yaxshi qo'lidan qimmatdan to'qib qo'yibdilar, ko'rdan ko'rli solingan. Yaxshi qimmat magnitofonlargacha, monitorlargacha ham qo'yib qo'yishgan. Mashina texnik holatdan hech qanaqa muammosi yo'q. Mercedes deflektlar qo'yilgan, 0.6 motorda bo'ladi. Yaqinda motorlargacha qildirib qo'yibdilar. Temir gaz ballonli ustunovka qilingan. GP ruxsatnomalari ham bor. Mashina xullas minishga tayyor. Hech nima rasxod qilmasdan mazza qilib minasizlar. Ukamizga pul zo'rlagan, shuncha navrotlarga $1800 sarf qildim, lekin hozir pul zo'r, srochni sotaman deyaptilar. $1900 tushirib qo'ydi. $1900 ga 80-yil minishga tayyor 011 mashinasi. Egalar nomerlarini qoldiramiz. Bemalol telefon qilib barik qilishingiz mumkin. Sizlar xohlagan dokument bo'ladi akalar.